بيج تشيك بيحد قعدت خرسانس إلا رمضان آيدا عجب تجاريجنوجا رمضان آيدا بزن صادق بغن بي أدب لله رجون كمشي إلا رجون حقا لهم رجون فرد وعالمنا وذنب ذلك فرد فرد وعالمنا تاوبلار فرد وصنعنا بكيشش نقلدان سيئنس Rəzəllə Bülər küsməkən nimətlərdə desə, parvardigar adamdan haqa bu qalədi. Bülər küsməkən nimətlərdə xoqlar verməsəyən parvardigar adamdan haqa bu qalədi. Qalədə bir ədəbdilər qılır, parvardigar adamdan şikayət qılədi. Ləqin, müşrəxən gibi ədəbdilərimizi tülümüzdən cari yoxdurgan xatasızlarımızı Qudret-i Barəqət Allah keçirsək edəyən ümidim var. Bunun misalı üçün yox şey Hakim qatda bəraqçı-bəraqçı adamlarının yanıqı qahda əhmaq, su, tilənçi adamlar gelib nəsə sorəsə bunu azıda bir ədəb yıxsə ələcə o hakim Hüseyin şəhəti, padişahı Hüseyin dövlətdir, sultanı Hüseyin o adam ücəkəyən, sürkür deyən qədərəyə bir ədəb yücün cəza verməyir kimi tərkə bu cinnədə deyil qoyar Siz bilərimizdə həm dünya cinni qiyəndiyidir, təxanəyək. Siz bilərimizdə həm dünya uzayan, məhz qiyən, ümidin var, parvardigar alın, sultanlərin, sultaniyyən, bu düşünmə qoşayan, cinni qoşayan qiyən bir ədəb illərimizdə. Şayət ki, bəyəm cinni də dünyaqa məhzib qiyəndədir, keçirsə əcəm məhzib. Bir haqımda qoruyan mən, bilər mən, bir haqımın yanı gəl, bir adam, uzayan, yanıdır, icgikçə bilən, Kirib keldi, deyilə. O, oğay oğlayı. Hələ, xakim yanıya giyən, adam yanıya giyən kişi, vələ, oğay oğlayı. Xakimdən sorardı. Yanıya giyən, vələ, kim bulərəsizdə? Mən kədiklərdən bulərdir. Hincəki, vəcbki, əvəl kədiklər deyəniz, nəmə deyəniz? Mən hincəni bir sürü var deyəm, düşünmək deyəm. Nəmə deyəniz? Əşi, mənə xatının oğlu ilə bələdi, bu əyətkənə gəl. Senin babada dəliyin qılıb basan, xatın gəl. Dəliyin mənə xatın qılıb basan, dəbdi, o cək, kitədən iləşkibdir, sen mənə kəri ilə bələsən, dəbdi, xatın gəl. Xatın qarabda bu cinniyə gəl. Bu cinniyə səhəliyə bələ, təhəni rəhmətlə ətələgi. Bizəm şu bəzi bir ilhələrimizdə xudalarına haqqda gəlbəldirən, İbadət tuturub, Qudana qarqar xoyan mən. Mən görüşünün ərsəni birleşir edib, o ərsəni mənə bilmədi. Bunu bilməsək edib, birleşir edib, ətir edirəm bir ədəb dilərimizə. Əcəb məsək o dəyətə barəmə dağlarımın cəhətləri keçirsədiyik. O da birtə yaxdırışın, bəzi bir ərsəni kitabda oxuş edirəkdə. Yəni, kitab onu gəl. Birtə zəruriyyək də məsələ ki, xoyanı gəl, birtə ki, səval olsa. Səval gəl, cavab verişirən ki, Qudanızın sülətini deyək ödəyimiz. Şu qolumuzdan çıxıq etdirilən Ramazan, yəni, yəcəkdəzi seqbəmizgə kələdimi, kəməyəndimi Qudan bilədi. Etdəkə bir gün qaqamızda, bir gündə heç yoxdursam etdəkə, bir də imamın, müəzzinin təyinəli bir də məhcidə etifa qədirib bu işləyir. İtikaf deyən nəsə Peyyəmbər Aleyhisselamın sünnətləri Cənab-ı Rasulullah Aleyhisselamın əyalları Ümumatı, müminlərinin sünnətləri Ramazanda ahir 10 günlük Cənab-ı Rasulullah Utrarlar itikaf məsciddə əyalları yəm kişi kəpə çəxdir Kəpə çəxdir, məscid Allah'a qudurlar Xasib usturur, qəram qudurışərdir Bu sünnət tədib edirkən Bu sünnət-i müqəkkədə Adli sünnətməz Sünnət-i müqəkkədə deyəm Bir yengirlik tərəfi var ki, bittir məhəllədən, bittir adam oturursa, həmədən saxtı qalır. Kim oturgan olsa, ləkin bütün məhəllənin savabını alırlar, deyək.
etika unutuluş için nima qilish kerak desa, etika unutuluş için ibodat niyatida shu saharlik uyda qilish kerak bu. Tong otmasdan turib, og'iz bekitilgan vaqtdan oldin masjidga kirib olish kerak. Masjidga kirib o'zi aslida 1 futga o'tirsangiz nur ustigan nur. Endi 1 futga o'tirish imkoni yo'q endi. Ketdi endi. Endi hech yo'g'i shomgacha o'tirish kerak. Bir kun xossatan bir kun ham etika o'tirsa bo'laveradi. Ertalab kirib ketish kerak. Kechqurun iftorlikka keyin og'izni ochib masjidga shomni o'qib chiqilaveradi. Shuni ertaga qilib qo'yish kerak. Indaga ertadan keyin kim buni imkoniyati qolmaydi. Payg'ambar alayhissalomning o'lib ketgan sunnatlaridan bittasi shu. Endi sizlar muqolaniga e'tiqoddagi zarur narsalar deb qo'yish kerak. E'tiqoddagi qilish kerak bo'lgan narsalar Qur'on o'qish bilgan odam Qur'on o'qish kerak. Zikr qilish kerak, tasbih salovat aytish kerak. Dunyo gapidan yana gaplashmaslik kerak. Ko'pchilik bilib o'tirsa ham mayli. Ilmiy muzokara qilsa mayli dedilar. Savol javob qilib, dars masala so'rasa bilgan ichida javob berib o'tirsa mayli. Lekin bozorda to'g'risida boshqa narsa to'g'risida gaplashmaydi. Tahoratga chiqib kelaveradi. Tahoratga chiqadi-yu, yo'llarga birov bilan gaplashib o'tirmaydi. To'g'ri tahoratga boradi, tahoratdan qaytib keladi. Ovqatini ham mavodi yeyish kerak bo'lsa, masjidga yuradi. Qaysi iftorlik qiladi, halol masjidda masjid bilmaydi. Yo'qsa iftorlik dasturxon tovar ovqat yeb o'tirmaydi, taqdirda bir narsa bilan og'zini ochadi, chiqib ketadi. Iftorlik keyin ko'chada chiqqan mushurgan qilaveradi. Uxlasa bemalol uxlaveradi. Shu har bitta uxlashi ham ibodat shuda. Imom Muhammad rahmatullohi alayhi hatto u kishida e'tiqodni muddati belgilanmagan. E'tiqod shu masjidga besh oy namoz o'qigan kiritilgan odam ham shu asrda o'qigani kirsa e'tiqod qilish niyatida kiryapman desa ham asr ham qo'ydi ham e'tiqodga savobini oladi degan. Bu boshqa bizni imomlar imom Adam rahmatullohi gaplariki u ertalab kirib kechqurun chiqish kerak eng kam. Eng kam bir kun bo'lishi kerak dedilar. Imom Muhammad rahmatullohi shu kirib chiqsa ham e'tiqod niyatida kirsa savob oladi. Endi zarur narsa bo'lsa so'rash kerak tegizga savob bo'lsa. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam onların bir hadis mübareklerinde minden fitneler zahir bulandı. İntihallar ko'p keladi. Ilm ko'tarilib ketadi deyman. Shu degan bitta narsa aytish kerak. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi kitoblari Sahih Buxoriyni bosh shoh qismida o'sha ilm bobida gapirganda qiyomat alomatlarini takror-takror bu hadisni keltiradi. Hadislarki qiyomat yaqin kelganda sharobxo'rlik ko'payadi. Zina ko'payadi, nima ma'lumki, ular aytishga ham hojat yo'q bo'lib ketgan narsa. Shunda Janob Rasululloh alayhissalom gaplari borki, ilm kamayib ketadi. Ilm kamayadi. Ilm kamayadi, ilmni Xudo tabaraka va taolo olib qo'yadi. Ilmni olishligi ulamolarni qalbidan ilm chiqib ketib qolmaydi. Olimlarni o'ldirish bilan ular ilmni oladi. Yaxshi-yaxshi odamlar ulam bo'lib ketaveradi. Odamlar hech yo'lda johilligi bo'lsa ham ergashib, o'shani ham yo'l bosib qolaveradi. Alloma Kashmiri rahmatulloh alayhi aytadilarki, Buxoriyni o'zlarining bitta shogirdlarini Buxoriyni shu hadisni rivoyat qilib turganda ilm ko'payib ketadi deb rivoyat qilganini ko'rganman. Bitta odamdan bir rivoyat qiladida, ikkita odam ikki xil rivoyat qiladi. O'zi rivoyat qilgan bitta odam. Bittalari men ustozimni eshitib turganimda ilm ko'payib ketadi deb eshitganman, bittalari ilm kamayib ketadi deb eshitganman. Bir kishiga Kashmiri aytgan ta'sir yo bunisi to'g'ri yo bunisi to'g'ri. Ikkovi baribir to'g'ri bo'lolmaydi. Kashmiri aytganlar ikkovi ham to'g'ri. Qanday qilib to'g'ri bo'ladi? Bittasi kamayib ketadi, bittasi ko'payib ketadi deyapti desa, ilmni kam bilgan odam ko'payib ketadi tarjima qilgan ekan. Ilmni kam bilgan odam ko'payadi. Buni otini kamlikni ko'pligi deydi. Kamlikni ko'pligi. Kam ko'payib ketadi. O'sha hadisni davomchisi sifatida shu meros haqida payg'ambar alayhissalomga gapirdiki, mendan keyin eng birinchi ko'tarilib ketadigan ilm meros ilmi bo'ladi. Meros ilmi. Hatto odam bir masalada ixtilof qilib ikki kishi
o'rtalarida meros haqida hukmni so'rab turib, hukmni chiqarib beradigan odamni topolmay qoladilar. Butun masalan, ey aylanib yurasiz, rol yo'q. Nomi katta masalan, mulla bo'lib ketish mumkin, hatto olim bo'lish mumkin. Lekin gapni aylantiraveradi-yu, gapni aylantirib, yaxshi kuni bo'lish kerak deb yuradi-yu, lekin o'lmaydi. Chetga bitta qizil gap, Hazrat Ashraf Ali taolaga rahmat bo'lsin. Odamlar dedi. Odamlar vaazga o'tiradilar. Ya'ni ma'ruzaga o'tiradi. Ma'ruzaga o'tirganda xalq kamol gumrohligidan qo'lga migrafon olib, ma'ruza qilgan odamni hammasi ham olim deyiladi. Ey, bu olim ekan deb turib, ma'ruza tugagandan keyin to'g'ri bunga javob bera olmasa, endi savol javobga ham o'tadi. Fiqhiy masalalardan ham, halol haromdan ham so'rashni boshlaydi. U bir soat, ikki soat o'tirib aytib gapirib bo'lgandan keyin go'yo bu gapim davomida agarchi men olimman demasam, o'sha olimman deganini chiqib gapiryapti dedim. Endi haligi berilgan savollarga bermayman, bilmayman deyishdan qo'rqadi-yu, bilsa bilmasa javob berib qo'yaradi. Javob bittasi savol bergan ekan, bas javob berilmasa, o'sha odamni tushunib bilmayman deb aytadi. Ma'ruzat qilyapti. Yonida sherigi etagidan tortib turib, ahmoq debdi, sen o'tirgan joy bilmayman degan gapni ko'tarmayman dedi. Bilsa bilsin, bilmasin, bilaman deb javob beraverasan. Arasta hangi odamlardan bittasini men ko'rdim deydi Hazrat Tomonaga rahmatullohi alayhi. Qasadaki bir odam savol berdi deydi. O'zi nimadan olim deydi. Ma'qulatdan mantiq fanlariga olim, fiqhiy masalalar halol haromdan bilkul xabari yo'q uni. Savol berganda bilmayman deyishdan xijolat bo'lib turib, gap aylantirib tashlaydi deydi. Lekin vaziyatdan chiqib ketadi. Qutuladi. Bittasi so'rayapti, bizning mahallamizda quduqqa bitta hayvon tushib ketib o'lib qoldi. Bu hayvondan tushib ketganidan keyin quduqni tozalash deydi, yo'q qanaqangi, nech faqir qilib tashlasa keyin quduq toza bo'ladi desa, bilmaydi shuni deydi. Bilmaydi. Ha, bilmayman shuni masalan biror ahli ilm odamdan borib so'rab bilsa bo'ladi deydi. Buni ham to'g'ratmasdan deydi. Va u javob beryapti deydi. Sizni quduqingizga tushib ketgan hayvonni tushib ketishligi ikki suratdan xoli emas deydi. Yo o'zi tushib ketgan yo boshqa narsa tushib yuborgan debdi. O'zi tushib ketgan bo'lsa ham u yana bitta suratdan xoli emas. Yo sekin kelib tushib ketgan bo'lishi mumkin yo yugurib kelib tushib ketgan bo'lishi mumkin. Yo agar boshqa narsa tushib yuborgan bo'lsa, u yana bitta suratdan xoli emas. Yo birorta jonivor tushib yuborgan bo'lishi mumkin, odam tushib yuborgan bo'lishi mumkin. Buni hammasini hukmi boshqa-boshqa. Shu qanaqa tushib ketgan debdi. Sonra kıştan bile mi? Bize o adam kere gelin, ben ana ona sağda ki cevap veremem. Ha, ama sağda ben gülüm, ben doğduratma dedim. Uzun doğdurat yapma değiller. Yani buna uzun da sağda bir yandı, uzun da ayrı bir çıkar oraya. Ben doğduratma dedim, ben kankile şu ana sağda verirsen ki cevap veremem dedim. Tamamen rahmatla dediler ki, hiç canında değil de bir kudukka değil de bir hayvan şükürtü olsa değil de altı kıl suratta altı kıl hüküm bulan mı canında? Hem aslında hükmü şöyle indi dedi, kudukta ya hem aslında altı şeydi. Kim tazda bulan bu oluyor musavu? Xullas deydi, aytmoqchi bo'lganlarsan, meros bobi mana shunaqangi masalalar bo'lib qoldi. Gapni aylantirilaveradi. Aylantiraveraman, aylantiryapmanmi aniq qilasiz. O'shanga aylantirilaveradi, keyin javob bergich kelaveradi. Lekin Xudoy tabaraka va taolo Qur'oni Karimda meros masalasini asosan surai Nisoni bayon qildi. Nisa degani xotinlar degani. Osha xotinlar nomi bilan nomlangan Nisa degan surada Xudo tabaraka va taolo bir bet oyatni sura Nisaning 3-chi betida meros haqida bayon qiladi. Sura Nisaning oxirgi oyatida ham Xudo tabaraka va taolo yana qaytib merosni bayon qiladi. Qur'oni Karimda Xudo tabaraka va taolo namozning necha rakatligini gapirmagan. Bomdod 2 rakatligi, bomdod 2 rakat farz. Farz Qur'on bilan sabit bo'ladi. Qur'onda 2 rakat bomdod degan oyat yo'q. Peshinda 4 rakat farzi bor degan oyat Qur'onda yo'q. Shom 3 rakat degan oyat ham yo'q. Namozlarda faqat ishoralar bor xolos. Bomdod vaqtida namoz o'qish kerak, yoki vaqtidan keyin namoz o'qish kerak, ishoralar bor. Lekin asl bomdod ana shunchadan o'qiladigan oyat yo'q. Lekin merosda Xudo tabaraka va taolo hammasini batafsil gapirib chiqqan. Shu birovlar haqqi. Xudoni haqqini tavba bilan Xudo kechiradi, lekin Xudo kechirmaydi. Merosdan tanasini.
Meyroh sana şuna hangi maske